Manga kecha bitta ayol, ona telefon qildi va shunaqa yig'layaptilarki, onaizor shunaqa yig'layapti, shunaqa yig'layapti, man badanlarimda his qildim bu narsani. Bolam, bolam yo'q endi, o'ldi, o'zini os deyapti. Nima uchun o'zingizni bosing, ayting desam agar, qimor deyapti, qimorga kirdi, balamni o'ldirishdi deyapti. Man hayronman, shuncha odamlar o'lyapti, shuncha odam o'zini osyapti, shuncha oila yostig'i quriyapti. Man ko'rmabman davlatdan biron kishi gapirib chiqayotganini yoki bironta bloger gapirayotganini. Наоборот, blogerlar buni reklama qilib, qo'lini qonga botirib, ularga sherik bo'lyapti. Man shu narsaga qarshi gapirib chiqadigan, man shu narsaga urush e'lon qiladigan yagona inson bo'lsam ham, birta inson bo'lsam ham, shularni to'dasiga qarshi turadigan inson bo'lsam ham, man shu narsani gapiraman. Man qaytmayman. Manga aytyapti xodimlarim: "Aka, nima qilasiz? Aralashib, nima qilasiz? O'zingizga problema, ishlarimiz ko'p." Deyapman. Man birinchi navbatda kripto ekspert yoki millioner emas, man insonman, erkakman, onasini emsin. Haq yo'lida turishim kerak. Man haq yo'lida yo o'laman, yo bo'laman, tamom. Bitta narsani tushuninglar, hozir yoshlarni miyasini zaharlashyapti. Sizlarda vaqt yo'q, lekin u yerda bitta Miki Mausi, bitta bir mo'ylov qo'yib olgan bitta iflos yolg'on poygalar qilib, yoshlarni o'ziga qaratib, keyin ularni qimorga yo'naltiryapti. Tamayev kelganda uni qimorga yo'llarkan, buni odamni yo'qotish kerak dedingizlar, lekin o'zlaringizni o'zbeklaringiz shu narsalarni qilyapti. Bitta narsani tushuninglar, befarq odam bu xiyonatkor odam, shu narsaga sherik odam. Man hech qachon hech kimdan mani bu videolarimga layk qo'yinglar, manga obuna bo'linglar demaganman, lekin bu narsani endi aytaman. Bu narsani maksimum tarqalishi uchun layk qo'yasizmi, tarqatasizmi, maksimum qo'lingizdan kelgan narsani qiling. Hamma eshitsin, 10 mingta, 100 mingta odamni hech bo'lmasa saqlab qolaylik. Bitta narsani tushuninglar, bu jamiyatni fojiasi. Hech kim garantiya berib bilmaydi ertaga sizni qo'shningiz, sizni jiyaningiz, sizni o'g'lingiz shu narsaga tushib qolmasligiga. O'sha uchun birlashib bularga chora ko'rmasak, hech kim hech qachon chora ko'rmaydi. Bilaman, ular to'da-to'da, ular bir o'zi emas, bu narsani orqasida juda ham katta to'dalar o'tiribdi. Man bir o'zim o'sha to'dalarga qarshi chiqaman. Man Allohni qadariga ishonadigan insonman. Man o'limim bitta. Man bilaman, haqni yo'lida o'lsam o'lib ketaveray. O'sha to'dalarga mani bitta gapim bor. To'dalanib kellaring onasini emsin. Man turaman против. Yeah, drinking dope turned me to a superhero. Yeah. Hit that pill.